Bugün sizlar bilan sinuslar va kosinuslar teoremasini boshlaymiz ekan. Kosinuslar teoremasi bizlarga nima uchun kerak? Yaxshilab eshitamiz. Ikki tomon va ular orasidagi burchak bo'yicha uchinchi tomonni topish uchun bizlarga kosinuslar teoremasi kerak bo'ladi ekan. Nima ekan? Qayta aytib beramiz. Ikki tomon va ular orasidagi burchak bo'yicha uchinchi tomonni topib olish uchun bizlarga kosinuslar teoremasi kerak bo'ladi. Yana shuni 3 burchak beriladi bizlarga. Qaranglar. 3 burchak beriladi. Ikki tomoni A bilan B, oradagi burchagi alfa, iberingiz S bo'lsin, ya'ni 3-chi tomonimiz S bo'lsin. Ikki tomonni beradidan, oradagi burchak beradidan inamini so'rab qo'yadi bizdan. Tushundingizlar hammangiz? Demak, misolda B-han beriladi, B-han beriladi, yana bu burchak ham beriladi ekan, yana bu so'raladi ekan. Yaxshilab eshitamiz. Topilgan, ya'ni so'ralajak tomonimizning kvadrati teng bo'ladi ekan. Qo'shni tomonlari kvadratlari yig'indisi, yana A kvadrat qo'shib B kvadrat minus aynan shu tomonlarni ikkilangani bilan oradagi burchak kosinusini ko'paytmasi. Bo'ldi, tamom. Hamma tushunib oldimi? Demak, ikki tomon berilgan vaqtida, oradagi burchak berilgan vaqtida mana shu formula orqali siz 3-chi tomonni topib olib bilasiz ekan. Endi bir savolim bor. Masalan, ishoringiz beta bo'ladigan bo'lsa, tasavvur qiling. Ban berilgan, ban berilgan, ban burchak ham berilgan, ish tomon kerak bo'lib turibdi bizlarga. Ayting shuni. B kvadrat teng, aytamiz. A kvadrat plus S kvadrat minus 2 dona A S kosinus beta. Malades. Savol bormi? Tez söyleysiz, A'ning qarshisida masalan gamma bo'lsin, A'ning kvadrati nimaga teng bo'ladi? Ha. 2b'si chunki yon tomon ko'paygan kosinus gamma. Savol bormi? Yodlash osonmi ekan, qiyinmi ekan? Malades. Demak, bu nima ekan? Kosinuslar teoremasi ekan. Bitta misol ko'rib beramiz kitobimizdan. Keyin yana davom qilamiz. Kosinuslar teoremasine bog'liq bitta misol ko'ramiz. Masalan, birinchi misol. Birinchi misolga qarab beramiz hammamiz. A, B, S 3 burchak bor ekan. Ko'rdingizmi hammangiz? A, B, S 3 burchak bor ekan. Kitobda yozilgan A, B nimaga teng? 3 dan B, S nimaga teng? Malades. Kosinus B barobar 2 taqsim 3 ta qo'yib ko'ryapsizlar. Kosinus B degani mana shu burchakni kosinusi degani bilasiz. Masalan, shuningiz beta bo'ladigan bo'lsa, shu kosinus beta bizlarga berilgan. Bizlarga savol berib qo'yibdilar, A, S tomonining qiymatini toping. Shunimiz biron bir x bo'lsin. Davay aytamiz hammamiz kosinuslar teoremasini. X ning kvadrati teng. Ha. Aha, minus 2 ko'paytiruv A, B ko'paygan kosinus beta. Kosinus beta topib qo'yamiz. Malades. Kim tushunib qo'yiklar bersin? Normalmi Muhammada? Ajoyib, zo'r. Yana bu 3 bilan bu yetadan bo'lsa 4 qoladi. Ko'paygan vaqti 16, bu bilan qisqaradi, 9 qoladi. X tengcha. X kvadrat teng 9. Shunda x tengcha chiqadi? 3 chiqadi ekan. Osonmi ekan, qiyinmi ekan? Juda oson. 16-chi misolga qarab beramiz hammamiz. 16. Topdingizmi? 16. A, B, S 3 burchakning, yana A, B, S 3 burchakning A bu tomoni 6, B S tomoni 7, A S tomonicha. Bizlarga B burchakning navsi kerak. Ina shu B burchakni masalan biron bir beta desam, ana shunda bizlarga sinusi kerak. Demak, qaranglar. Hozir bu formulada ko'rgan bo'lsangizlar, bitta, ikkita, uchta, 4 ta nomalim bor. E'tibor berib tursangiz. 4 ta nomalimdan sizlarga odatda 3 tasini berib, birisini so'rab qo'yadilar. Masalan, bu yerda ko'rdingizlarmi? 1, 2, 3 dona ma'lumni berdilardan, inamini birisini so'rab qo'yibdilar. Bunda ham hozir 3 dona tomonni berib qo'yibdilar. Ina bu burchakni so'rab qo'yibdilar. Tushundingizmi hammangiz? Ya'ni mana shu formadan yana foydalanib ketamiz. Ina shu tomon burchak kerak bo'lgani uchun shu burchak qarshidagi tomonni kvadrati 64 teng bo'ladi 36 plus 49 minus 2 ko'paytiruv 6 ko'paytiruv 7 kosinus beta. Kim tushundi qo'yishlarsiz? Malades, ajoyib. Endi eshiting. Hozir 1 minut. Bu bilan bu ko'payadigan bo'lsa nech bo'ladi? Minus 42 olam. Minus 84 kosinus beta banashab o'tadi. Plus 84 kosinus beta bo'ladi. Qani endi bu bilan buni qo'shinglar, necha chiqadi? 85 chiqadi. 85 dan olaman 64 ni tez aytinglar. 21 chiqadi. Tushunmadingiz o'xshida. Hamma tushunib oldimi? Malades. Endi shundan biz kosinus betani topamiz. Barobar 21 taqsim 84. Buni ham biz 4 ga bo'lib 21 ga bo'lib bersak 1 taqsim 4 qoladi. Kosinus beta nimaga teng bo'ldi? Lekin bizdan nav so'rab qo'yibdilar.
Shuning uchun biz trigonometrik formulalarga e'tibor beramiz. Sinus alfa barobar ildız aslında 1 minus kosinus kvadrat alfa degan forma yozabman. Endi men sinus betani topib olishim uchun ildız aslında 1 minus kosinus kvadrat beta deb yozamiz. Ishuni undan olib borib 1 taqsim 4 qo'ysam, 1 minus 1 taqsim 16 bo'ladi. Hisoblasangiz qancha chiqadi? 15 taqsim 16. 15 dan hech narsa chiqmaydi. Shuning uchun biz ildız aslida 15 dan qo'yamiz. Mahrajdan qancha chiqadi? Bo'ldi, tamom. Osonmi, qiyinmi? 16 ni hamma tushunib oldimi? 16 e'tibor berayotsangiz, uni o'rgandingiz. Endi siz 17 ga qarabanglar. 17. Shunga o'xshaymi? 18 ga qarabanglar, hozir 16 ga o'xshab ketadi. Tushundingizmi? Shunaqa gap. Keyingi darsda sinuslar teoremasini o'rganamiz.